Qarz bermay men o'lay ekanda, qachon ko'karaman? Bunaqada qo'l bilan berib, oyoq bilan olish ekanda, a? Ruslan? Ha, Ruslan? Assalomu alaykum, okajon. To'g'ri, uyga kelib nima baqirasiz? Tinchlikmi? Voy ona qizim, Ruslan qani? Aa, pochchammi? Ruslan? Ha, Ruslan? Bono, eshik jirillayapti. Agar sochi kal o'rtog'im keladi, Nodir. Kelsa meni yo'q deb bor, tushundingmi? Tushundim, pochcham. Pochcham yo'q edi, aka, uyda. Iye, mana mashinasi turibdi-yu. E, tapichkasi ham turibdi, ana uni pochchangni chaqir baqa. Okajon, to'g'risini aytaymi? Bu yoqqa kelingda. Aka, erkaksiz a? Erkakman, erkakman. Erkak bo'lsangiz, erkakcha gaplashamiz. Voy onasini emsin. Hayotimda birinchi marta erkakcha gaplashdim. Qani? Aka, Aka. sizga bitta shartim bor, xafa bo'lmaysizmi? Qanaqa shart ekan? Barbekyu burgerni olib bersangiz, Aha. pochchamni точно lokatsiyasini tashlayman. Bo'ldi, barbekini как раз доставка si ham bor. Kelyapti уже. Ketdim, alo kal. Pochcha, me'mor uzra barbekyu burgerdan ustunlik qildi. Uzra. Ha, onasini emsin. Arzimagan 1 million pulni ham so'raydimi o'rtoq degan? Ruslan! Ruslan qani kun a? Voy Esmeralda deb qolyapman, ko'zim ko'rmay qolyapti. Ruslan, akam bunday qilib turingchi, Ruslan ko'rmadingizmi? Ya, Qarz qoqaman. Va 1 million olganingga 1,5 oy bo'lyapti. 3 million расход qildim mana shu qarzlab ketgani. Va telefon xoramini ko'targin. Alo, oshna, chichib qo'ydim. A bitdan keyin telefon qilaman demaysanmi? Va endi chiqmoqchi edi. Chiqma. Chiqmading, 300 ming qarzing to'lanib qoldi. Yana ikki marta uyingga kelaman. Chiqmasang 1 milliondan qutulasan. O'rtoq, ko'rmayapsanmi? Sharoitim yo'q-ku. Voy, seni sharoiting yo'q-da, oshna. Buni nima? Hali ham qora jentrada yuribsan sharoiting yo'qligi uchun. Buni dachangni kalta uchastkangda bilaman. Voy, sharoiting yo'qligidan 16 Pro Max. Sharoiting bo'lganda 22 mi, 52 mi tutarding. O'sha xoram 1 millionni bermas ekansan, 10 ta jangni teshib. Menga xatma. Do'killatib qolma xatma. Teskari duo qilaman. Mana shu 1 million puling 10 million bo'lib teshib chiqsin. Amin, Allohu akbar. Seni men odam qilmasam, it odam qilmaydi. Big'illatib qo'yaman. Qachon 1 millionni berasan, kalting bilan telefoningni olasan. Bo'lmasa, mo'g'ni olasan. Okajon, ketiringlar, a? Pochchajon, chichib qo'ydim.